Xizmatlarga ham, syomkalarimga ham kokteyllarimni o'zim bilan olib yuribman, o'rtoqlar. Зато zo'r результат bo'ladi. O'zinglar ham sezyapsizlar. Lekin 10 kilo yana oshishim kerak. Buning uchun esa yana shu kokteyllar har doimgidek menga yordam beradi. Фисташка ligini ochib ichyapman. Shunaqa mazasi zo'r. Bir kunda ikki marta. Обед da yengilgina salat yoki suyuqqina sho'rva. Endi och qolsanglar, вообще vitaminlar o'lib ketadi, organizmga yetishmovchiliklar kelib chiqadi. Yaxshisi ovqatni kamaytirib, uni o'rniga mana shu kokteyllarni ko'paytirsanglar, vitaminlar joy joyida turadi. Va albatta kokteyllarni ishonchli qo'lidan olish kerak va tepangizda sizga doimo motivatsiya beradigan va doim mahsulotlaringizni ichganingizda контроль qilib turadigan master kerak. U ham bo'lsa Dildora. Dildorani kontaktlarini yozib qoldiraman. Albatta kokteyllarni ulardan olib va ular bilan hamkorlikda ozing.